Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana 07 mashinamiz. Yili 1983-yil. Balonlar. Sosta emas. Normal balon. Bitta balonlar pasti yangi. Bagajga ruxsatnomalari ham bor. Mashinamiz propan gazda. Motorlarimiz propan gazda. 03 motor. 03 motor. Moy yemaydi. Moy yemas ekan. Akkumulyatorlar yangi. Ha, salonlar, polikler var. Ama tamam nöletisi dedi. Tomla. Tarpidalar yaxshi. Yorilgan joyi yok. Ha, 50 talik propan gazda. Hamma narsaga ruxsatnomasi bor. Sistemalar normal. Zapaska balonlari ham bor ekan, zapaska. Kraskalar radnoy, asjet bo'lgan faqat. Narxini 20 million aytishyapti. Egasining telefon nomerini qo'yamiz. So'rab narxini kelishib olaverasiz. Hammaga rahmat. Like. İstatçı falan. İstatçı falan.